Magazinga ketyapman, nima xafasan? Manga vaqt ajratmayapsiz. Men qara, sindirasan. Keling. Ajrataman vaqt. Sehrli so'z. Dado'z. Ey! Sakrab sakrab qayerga ketyapsan? Magazinga yog' olib kelgan edi, qolmagan ekan. Uyda shuncha yog' bor-u. Uzr, endi kelin shu non qopdida, ertaga to'ldirib qo'yamiz. Choy qo'yavering, choy. Namchada shuncha non, mehmon kelyaptimi? Yo'q, o'zimizga завтрак ka. Kim yeydi? Bilmasam, kim yeydi shuncha? Kim yeydi shuncha nonni? Voy, voy. Mana ayol nima qilyapti hammomda? Adajonim, mani sochig'im edi. Ey, yo'q, sizni sochig'ingizmidi? Mashinani ustini o'rab qo'yishga zo'r ekanda. Ada, O, Nozi bilan sizlarga yengilligimiz bor. Manimcha keliningiz.